Assalomu alaykum, azizlar. Biz Samarqand shahrida joylashgan Registon Diko zavodidamiz. Bu yerda mana shunaqa chiroyli brushatkalar va mana shu brushatkalarni qoliplari ham ishlab chiqariladi. To'g'risini aytsam, man o'zim ham xonadonimga shu yerdan brushatkalarni olib ketib, vaqtida qo'yganman. Juda ham zo'r, juda ham sifatli. Hozir ayniqsa mana shu sizlar ko'rib turgan mana shu chiroyli brushatkalarga hozir aksiya ham ketyapti ekan. Mana shularni hozir kvadrat metrini 3900, 34 900, mana o'zlari aytib turibdi boshliqlari, 34 900 dan olsangiz bo'lar ekan. Bu degani bu sement puli ham emas bundoq olib qaraganda, lekin mana ko'rishinglar mumkin, juda ham sifatli, judayam nima deydi, chiroyli, mana xohlagan ranglarda, xohlagan xonadonliklarga ma'qul keladigan fasonda tanlab tanlab olsanglar bo'ladi. Bu joyimiz Samarqand shahrida, shundoqqina aeroport yo'lida joylashgan. Mana shu ekranda sizlarga ma'lumot uchun nomerlar va o'sha adreslarni ham qoldiramiz. Xullas, Registon Dikoga keling, xonadoningizga shunday ajoyib brushatkalarni sotib oling, xarid qiling va xonadoningizda baxtli yashang. Salomat bo'ling.